Hozir shu sahnaga sizlarga juda tanish bo'lgan bir guruhni chaqiraman. Bu guruhni sizlar yaxshi taniysizlar. Yaxshilab kutib olamiz. Gruppa Bolalar. Qani? Assalomu alaykum qadrli Toshkent. Bugun biz sizlarni ko'rishdan juda ham xursandmiz. Birinchi ashulamizning oti bizani gruppaning otiga o'xshash ashula, bu ashulaning oti bolalar deb ataladi. Iltimos, sizlar bizga yordam berib, yaxshilab qarsa ichalib, birgalikda yetib tursanglar, biz o'zimizni baxtiyor deb his qilardik. Qani, Toshkent, yaxshilab qarsanglar bo'lib tursin. Bolalar! Shoshiling do'stlar, bizning davramizga bugun yana bolalar kuylasizlarga qo'shiqlarimiz yigit va qizlarga 16 yosh. Rahmat Toshkent.